Ayol kişi va teng huquqlilik. Ushbu mavzuda so'z yuritishdan oldin ayol kishi bilan erkak kishining orasidagi teng huquqlik deganda nimani tushunish kerak? Uning nisbiyligi bormi yoki mutlaq bir narsami ekanini belgilab olish zarur bo'ladi. Chunki dunyoning ko'pgina joyida ayol kishiga erkak kishi bilan teng huquq berish shiori ostida ayollarga zulm qilindi va qilinmoqda. Agar barcha narsada istisnosiz tariqada ayol bilan erkak teng bo'lishi shart bo'lganida Alloh taolo inson zotini ayol va erkak qilib ikki jinsga ajratib yaratmas edi. Modomiki inson ayol va erkakdan iborat ekan, ular biologik va psixologik jihatdan va boshqa jihatlardan farq qilar ekan, albatta mazkur omillar hisobga olinishi zarur. Ayollarga xos masalalarda ularga erkaklardan ko'p huquq berilishi lozim. Chunki bu masalalar ayollik tabiatiga mos masalalardir. Erkaklarga xos masalalarda esa erkaklarga ko'p huquq berish kerak. Chunki erkaklarning huquqini ayollarga bergandan nima foyda? Ayollar baribir ulardan foydalanmaydi. Ham ayollar, ham erkaklar uchun umumiy bo'lgan masalalarda esa ikki tomonga teng huquq berish kerak bo'ladi. Misol uchun, musulmonlar ba'zi g'arb yurtlarida ayol kishining ko'mir konida, yer ostida ishlab turib ko'zi yoriganini haqida xabarni gazetada o'qishganda ko'zlariga yosh olib, o'sha bechora ayolning huquqi paymol qilinganiga achinadilar. Shuningdek, musulmon mehmonlar sobiq Sovet ittifoqi ko'chalarida asfalt yotqizayotgan ayollarni ko'rib, qalbim ezilib ketmoqda deb du-du yosh to'kkanlarini tushunsa bo'ladi. Qadimda ayol kishini odam o'rinda ko'rmay kamsitilgan bo'lsa, hozirda teng huquqlik nomi ila xo'rlanayotgani sir emas. Ayollar huquqi haqidagi masalani o'z joyida alohida gaplashishni kelishib olaylikda. Hozir joriy mavzuimiz ayollar va teng huquqlik haqida mulohaza yuritaylik. Ayol kishining teng huquqliligi haqida xalqaro hujjatlar endigina 50 yoshga to'ldi. Islom esa bu masalani 14 asr ilgari hal qilgandir. O'sha davrda barcha xalqlar ayol jinsiga jirkanish va tahqirlash nazari bilan qarar edi. Ba'zilar ayol zoti najas narsa, undan qancha uzoq yurilsa shuncha yaxshi desa, boshqalari ayol jinsi or-nomus keltiruvchi manba, uni yoshligida tirikday ko'mib tashlash kerak der edi. Ayol kishini mol-mulk tariqasida oldi-sotdi qiladiganlar, meros sifatida taqsimga solinadiganlar ham bor edi. Islomda esa birinchi bo'lib ayol kishi ham xuddi erkak kishidek to'laqonli insonligini e'lon qilindi. Bu ma'no Qur'oni Karimning bir qancha oyatlarida qayta-qayta bayon etildi. Alloh taolo jumladan Nisa surasida aytadi: Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhumā rijālan katīran wa nisā'an. Ey odamlar, sizlarni bir jondan yaratgan va undan uning juftini yaratib, ikkovlaridan ko'plab erkak va ayollar taratgan Robbingizga taqvo qiling. Demak, odamlikda, insonlikda erkak va ayol teng, erkakni ayoldan ustunligi yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z hadislaridan birida innan nisa shaqoiqir rijal deganlar. Albatta ayollar erkaklarning tug'ishganlaridir deganlar Rasululloh imomi Tirmiziy rivoyat qilgan bu hadisda. Islomning boshqa din va tuzumlarda ayollarga nisbatan bo'layotgan nohaq muomalaning asosini tashkil etuvchi noto'g'ri e'tiqodni tuzatishi ham ayol zoti uchun katta hurmat bo'lgan. Ma'lumki, qadimdan barcha kishilar odam zotining jannatdan quvilishiga ayol kishi momo havo aybdor deb bilar va shuning uchun ayol zotini tahqirlar edilar. Islom esa birinchi bo'lib xatoni Havo bilan Odam ham qilganligini, tavbadan keyin Alloh ikkovlarini mag'firat qilganini e'lon qildi.
ayol zotida mama havodan meros bo'lib qolgan abadiy gunoh bor degan gapni botirga chiqardi. Erkak ayolning insonlikda teng ekanliklari e'lon qilinganidan so'ng ular fazilatlar kasb qilishdi. Ularga oladigan savoblarda ham teng huquqlik ekanligi e'lon qilindi. Alloh taolo Ahzob surasida bunda deydi: Innal muslimina val muslimat val mu'minina val mu'minat val qonitina val qonitat was sodiqina was sodiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina allaha kathiran wal dhakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Albatta muslimlar va muslimalar, mu'minlar va mu'minalar, itoatli erkaklar va itoatli ayollar, rostgo'y erkaklar va rostgo'y ayollar, sabrli erkaklar va sabrli ayollar, xushuqli erkaklar va xushuqli ayollar, sadaqa qiluvchi erkaklar va sadaqa qiluvchi ayollar, roza tutuvchi erkaklar va roza tutuvchi ayollar, Allohni ko'p zikr qiluvchi erkaklar va zokira ayollar uchun Alloh mag'firat va ulkan ajrni tayyorlab qo'ygandir. Maga ma'lumki, Qur'oni Karimga o'xshash dastur hujjatlarda yuqoridagiga o'xshab gapni maydalash odat bo'lmagan. Har bir tilda, jumladan arab tilida ham xitob erkak va ayolga bir xil sig'ada bo'laveradi. Ammo bu yerda har bir sifatning ayollarga xos sig'asini ham alohida keltirishdan maqsad ularning mazkur narsalarda erkaklar bilan teng ekanligini ta'kidlashdir. Demak, ibodatlarda va amali solihlarda va ularga berilgan ajr savobda ham erkak va ham ayol teng haqlidir. Alloh taolo Nahl surasida "Man amila solihan min zakarin aw unsa va huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba va lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun" degan. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, kim mu'min holida solih amal qilsa, biz uni albatta pokiza hayotda yashatirmiz va qilgan amallarining eng yaxshi ajrlari ila mukofotlarmiz degan. Oli Imron surasida فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ أَنِّي لَا أُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِّنْكُمْ مِّنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى بَعْضُكُمْ مِّنْ بَعْضٍ degan. Ya'ni Robbilari ularning duolarini ijobat qilib, men sizlardan erkak va ayol amal qiluvchining amalini zoya qilmayman. Ba'zingiz ba'zingizdansiz degan. Islom e'tiqod, din va savob kasb qilishdan tashqari ilmu ma'rifat sohasida ham ayollarni erkaklar bilan teng huquqli qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ilm talab qilish har bir muslim va muslimaga farzdir dedilar. Shuningdek, mol dunyo kasb qilishda va uni tasarruf qilishda ham ayollar erkaklar bilan barobar huquqqa egalar. Alloh Nisa surasida "Lirrijali nasibun mimma iktasabu va lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna" degan. Ya'ni erkaklarga o'z kasbidan nasiba bor, ayollarga o'z kasbidan nasiba bor. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z hadislaridan birida ota-onalarga xitob qilib, sovg'a berishda bolalaringiz orasida tenglikka rioya qiling. Agar birovni afzal qo'yguvchi bo'lganimda, albatta ayollarni afzal qo'yar edim deganlar. O'g'ilga ko'p narsa tortiq qilib, qizga ozroq narsa berish ham islomiy qoidaga ziddir. O'g'il qizga teng qilib berish zarur. O'sha teng narsani berishda esa ko'ngli nozikligini e'tiborga olib, oldin qizlardan berishni tavsiya qilinadi. Islomiy tarbiya ulamolari ham bozordan meva-cheva, qand kurs olib kelgan kishi oldiga bolalar yugurib kelganda, oldin qiz bolalarga narsa berish kerak deb tavsiya qiladilar. Bunga o'xshash ta'limotlar juda ko'p. Lekin gapni cho'zib yubormaslik maqsadida mazkurlar bilan kifoyalanamiz. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, islomda ayol kishiga erkak bilan tenglik masalasida
kereklik barcha narsa berilgan. Yuqorida aytilgan gaplarga ilova tarzida quyidagilarni ta'kidlamoqchimiz. Islom ayollarga o'z huquqlarini berishda birinchi bo'lib ish boshlaganini bilib oldik. Islomni ayollarga dushman qilib ko'rsatayotganlar dushmanlik ruhida ish tutishlarini, bu ishga o'z dinidan bexabar ba'zi bir musulmonman deb yuruvchilar ham qo'shilishini bilib qo'yishimiz lozim xolos.